Assalomu alaykum. Xolidi o'tlarni yulganda tashib yuborishga shoshmanglar. Bugun ulardan tabiiy oziqa tayyorlaymiz. Uning uchun o'tlarni ildizlar bilan yulasizlar. Shu yulingan o'tlarni cheleliga solib qo'yasizlar. Bir hafta 10 kunda bahor kunida, yozda 2-3 kunda tayyor bo'ladi. Bu mana bunday qilganda o'zi ko'pirib, uje mana suvi ranglari chiqib qoladi. Mana shu suvni 2ga 1, 3ga 1 qilib qo'shib sug'arsangiz, ekiningiz yayrab yashnaydi, zo'r bo'ladi. Hamma elementlari bor. Bundan tashqari qoplada taylasangiz bo'ladi. Idishlarga solmasdan qoplada solsangiz mana qoplarni o'zida ham fermentatsiya jarayoni keladi, ketadi. Bir hafta deganda suv chiqishi boshlaydi. Bu sharbati juda quvvatli hisoblanadi. Shuning uchun buni 10ga 1 qilib solamiz va aralashtirib yuboramiz. Aralashtirib yuborgandan keyin mana shu bilan ekinlarimizdan sug'arsak, bunda hamma makro va mikro elementlarni borligini hisobiga ko'chatlarimizni yashnatib yuboradi. Oziqali suvlar bilan boqinglar, ekinlaringizni sizlarning chiroyli gullar bilan ko'zingizni quvnatadi bu ham.